voz kechib insonlar hurmatu do'stlikdan tanimaydi, hattoki tuqqan onasin. Dunyo bo'shamaydi zulm xo'rlikdan, shunga yaratgandek odam bolasin. Kimdir bog'i bo'ston, ona diyorin mol, dunyo, shon, shuhratga sotadi. Zulm qolib, do'stlikni olib insonlar yonayotgan gulxanlarga otadi. Lekin bilib qo'ying, shu ketishda insonlar Alloh bizga g'azab toshini otadi. Ana shu tosh bir kishiga tegsada minglab kishi yer ostiga yotadi. Birini ko'mib, biri o'lib insonlar kunimlik ish deya shunga ko'nishar. Boylikni da birin-biri hademay, qabrdan joy topmay uyiga ko'mishar. Ogoh bo'ling bundan ona diyorim. Vatan uchun ayamang o'z joningiz. Mustaqil bu vatan uchun, xalq uchun oqsa-oqsin ariqlarda qoningiz, deb yozib qo'ygan. Sog' olun, og'ay.